Jasmin Özbekistan'a kanday kelip, Rusya'ya kanday ketkeni foş boldu. Esinden mi kim bilen çapır çıpır kıyani? Haklasın halk kop çıkıp da kızı çıkıp yer ama. Oşu adam trik, leken kız bola bop gitti de o. Jasmin'ni kim ve kayırıya kılganı, oş bu video rolikte tolu ispat boldu. Putin'iz Rusya'ya cunat oldum. Birbirini göşünü yetken show biznes vakilleri şarmanda boldu. Şimdi terim bilen toptan pulumu sandıka. Ramge işletişte orkı gelmendi. Çünkü sana pulingi kayıp kovaldım ben zaten. Acayip kıtma kıyam bu zaman. Kayıp iyi nıkıl derdişi. Hazırda uşbu videonu Jasmin Tras ve Rustam Parodis körüp durupdu. Uşbu iki insanın ne demekçi bulsanız komentarını siz için açık kaldırdık. Beymala korkmazsan öz fikirinizini yazıp kaldırın. Bizge trans, gay, keremez dediğinle birdonu like basıp kanalımızga abone oluşunu unutmayın. Eğer siz tayyar bulsanız video rolikini başladık. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, assalomu alaykum qadrli obunachilar. Siz Uzmax kanaldasiz. Sizlar bilan Kamina Hayotbek. Bir-birini go'shini yiyatgan Jasmin Trans va Rustam Parodis bir-birini omma oldida kötlarini ochib tashashdi. To'liq ma'lumotni ushbu video rolik orqali bilib olasiz. Marhamat. Xayrli kech hammaga. Assalomu alaykum o'rtoqlar. Hamma qattasiz, nima bo'ldi, nima qo'yib yozayotgan ekan. Bizga intervyuni berib, tugatib chiqdi. Mana endi ujinga keldik, ujinga. Juda ham zo'r intervyu bo'ldi. Atrofni mazza qilib yotib olib, katta televizorlarni qo'yib olib, mazza qilib tomosha qilishingiz mumkin. Ayniqsa odam savdosi, anaqa psixologik anaqalar haqida juda ham chiroyli gaplar temalar bo'lgan. Ayniqsa xoningni masalasida ham, uning suyukli opajonisi haqida ham chiqki gaplar bor. Va fakt chiq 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 ding ding tak tak tak. Xoney. Eslisanmi? Ham baqbaqingni olnirganda mahallaga kelib, dod solib yig'lab, dardingni aytganing, o'shanda ahamiyat qilib, anaqa qilmagan ekanman, bir ko'nglimdan o'tdi-yu, nima bo'pti-ki, o'sha paytda gapirib bergan gapingizda o'sha rost bo'lib chiqdi, men o'ylagan narsa. Bugun keldi. Dorisini ich, dorisini. Kotingiz skip, skip. Rossiyaga jo'natib yubordimmi? Battar bo'l. Battar bo'l. Amini. Xohlagan odamingni olib kelib gapirtirasanmi? Antga chiqib aliga qilasanmi? Poxoy. Itak sanga idin nahoy bo'lsin. Mahluk bled. Anaqa sansan bled. Mutatsiyaga uchragansan sen. Ha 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 ha. Hamma narsa siz oldingizda bo'lgan ekan-da. Mutant apa. Hamma narsa siz oldingizda bo'lgan ekan-a. Qarang-a. Siz keldingiz-ku biz och qolib o'tirganmiz. Moshinam bechara yo'q edi, moshina olib berdingiz. Uyimda ikkita nonim yo'q edi, non olib berdingiz. Shunaqa bir buyuk inson ekansiz. Siz cherkovga osib qo'yish kerak o'lgandan keyin qo'lingizga miq boqib, qoqib. O'sha yerga borib odamlar sig'insin ekan-a sizga. Sizni ham jay yetarli buqlaringiz bor bu yerda. U bolani nima uchun men olib keltirmaganimni juda yaxshi bilasan. Sen miyasini ochib uni eskort qilib, u antga olib ketib, ertaga kim kim orqasidan keldi, kim bo'ldi, nima bo'ldi deb tuppa tuzuk odam kotingga tiqib yuborishing ozgina qolganda menga rahmat desin o'sha bolalar. Ichib qotib qolib dachada eslaysanmi? Dilpiza ham oldi. Balalar balkulaxfar. Gunohing dah qo'yi bo'lishi. Sen o'zing manti jirkanch ishda bo'lganingga yarasha qilib qo'yding. Sen şuna jirkanch mahluqsan. Mahluqdan ham battar mahluqsan.
senga hayf va gapirish o'zi zaten ajab qipman skip skip pulingni shilibmanmi amginingni yeb ketgin xudoga shukur man birovni haqqini yemayman i haqqim birovga yedirib qo'ymayman peshini terim bilan topgan pulimni sandiqqa haromga ishlatishni or qilganmanda shuning uchun sani pulingga kayf qilib oldim maza qilib ajab qipman qilgan bo'lsam kayfingni qil dalishi yana toshkentga kelgin ko'proq pul olib kel faqat xo'pmi bu safar boshqa narsalar ham oldirtiraman senga yana sikaman dalish sani oldingdan haligi bir kun ikki kunlik odami san ishing bitgandan keyin hammani yomonlashga tushding shunchalik duxing baland ekan qo'taq yedingmi shuncha kun toshkentda shuncha kun o'rtamani anjon ketyapman ha tvor bo'ladi san qarab turgin hali san tomoshani ko'rasanku hali toshkentga qaytishing bor hali ertaga mana доверенностьlarni qilib qo'ydik advokat bilan ertaga bu masalalar bo'yicha alohida senga o'zi bir tema bo'ladi keyin atrofdagi odamlarni ushlab miyasini ochib o'zingga ishchi qidirding san botga o'zi aslida toshkentga dokument bahonasida san ishchi qidirib ishchi olib ketish uchun haligi qilgansan ani xonang bilan birlashtirib chunki uni ham aytuvdingku sutenyor deb to'g'rimi haligi amirxonni gapirdi deb gapiryapsanmi shu shaxs ham bilan shu suhbatimizga amirxon mani esimga keladimi amirxon qayerdayu san qayerda mundoq qarasa manga o'sha amirxon u man bilan bir ishlagan odam bo'lmasa uni akasi man bilan yurgan odam bo'lmasa yo ishlab partnyor bo'lib yoki bo'lmasam ana u bobur bilan ishlagan bobur bilan ishlab ular bitta tovoq qo'yib sekin o'sha orqali sanlar o'zingga o'xshatmoqchi bo'lsan to'g'rimi nima deding gostinitsalar sani kirgizmadi bu yoqda gostinitsalar yo'q deb o'zidan itarib tashlashdi nechta uylarni sanga gaplashmoqchi edim o'sha uylar ham sani qo'ymadi o'z yurtingda o'zing xor bo'lding o'z yurtingda o'zing tug'ilib o'sgan joyingga kelolmasang mundoq qabristonga borib duoi fotiha qilolmasang bir choyxonaga borib o'tira olmasang bir dasturxonga borib bemalol kafe restoranda yurolmasang tfu sani hayotingga bir qarindosh urug'ing bilan to'y marakasiga borolmasang shumi sani hayoting shumi sani korolevskiy hayoting a shumi sani korolevskiy hayoting nuqul hamma sani sikib ketar ekanda hamma sani pulingga haligi qilib ketar ekan hammani boqib yurar ekansan hamma yordamga e sikkanim bor sandaqa haligi ko'rmaganni ko'rgani qursin ko'k eshakka mingani qursin deb harom ish bilan topilgan puling faqat haromga ketib yotibdiyu yana voy xonijon polga boruvdim bugun hech haligi vaqtim bo'lmayotgandida o'qitib cho'qitib kelishga man o'zi pulim oshib toshib yotibdiyu sani isqit ko'tingga $1000 tikib sanga anaqa topaman pastava qilish uchun o'shanga boruvdim bu safar ham anaqaga polga yana xona kimga siktirib qo'yar ekan kim ekan nima ekan nima bo'lar ekan deb boruvdim sani ko'tingdan xavotir olib ko'tingni kaltini yo'qotib qo'ygansan o'sha qayerda ekan shu kaliti deb qidiruvdimda ertaga yana nabodo bukovga berib qo'yaman desang kaltingni topolmay qolib shimingni yecholmay qolmadiman deb qiynalib qolmagin devdim bolam shu polga boruvdim voy yaxshi polchiyam bo'ldik molchiyam bo'ldik uni ham qilaman buni ham qilaman seni ham qilaman degan joyi a keyin xona o'shani san eslamading shekil anu skameykada o'tirib man jag'ingni boylab keluvdingu qora lentang bilan o'kirib bukirib o'tiruvding eslaysanmi nima haqida gapirganingni vasiyat qilyapman man o'lyapman oxirim yaqinlashib qoldi jon o'rtoq senga aytadigan gapim bor deb bitta narsa haqida aytib beruvding помниш keyin qaytadan tekshiraman deb o qatgada ketaman deyotuvding o'zimiz ham anaqaga boramiz odamni oldiga deb o'sha haqda ma'lumot keldi tabriklayman deb qo'ymoqchi edim o'shani ertaga tarqalib ketmasin mani gapirishga majbur qilma qisib
tur bir pas. Kamol opa, turduqul nazokat shurvalarimiz qani sig'isoq. Voy, issiq non, issiq shurvalar qani endi deng. Hozir poyon o'qib top keladi zakaz qilsizda. Odamlar kelinglar, hamma yoqda o'zini nazvaniyasi bilan nazvat qilaylik. Men transvestit. U gey. Здесь ничего такого нет, от кого скрывать-то не пойму. Для чего это все, это борьба, что-то там доказывать. Мен шунақа масман демақчымы бұ? Бұтын Өзбекстан білады ке? Тоба. Что здесь обидного, я не вижу просто. Ну, это твой образ жизни, и все. Я же не скрываю, ты тоже не скрывай. Правду говори просто, и все. Никто же ничего не требует от тебя, скрывай дальше. Hamma biladiku nima kerak bor. Layli, meni unut, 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 mayli. Мой трансвеститский мозг до сих пор не соображает, не понимает, где фтна, где эта придуманная история, где вот в моих историях, то, что я рассказала, где фтна, где неправда и где... Не факт. Факт то, что ты гей. Это факт. Факт то, что я трансвестит. Это факт. Но здесь фтнамытна ёхкё. Торм. Вот ещё доказательство. Нормальный иркяк. Хич качам мимбла эфирге чхвалып. Там этот мимбла историялар хуймитта. Нормальный иркяк. Хуйм мен хуймен илтумас дида. Шарманда бумаслы гючон. Ну тебе не стыдно, потому что ты гей. Ну это же факт. Ну это же не секрет, все знают об этом. Даже ичкишлер вазерлиги бларган. Ну это не секрет, же все знают уже. Зачем ты вот этот театр играешь, типа ты натурал, ёб твою мать. И она как нормальный иркилердан хотя он хочет пить мита бешкунда. O'zing aytding-ku 5 kunda ketib olib ketib qoldi onasi deb. Ну не просто так, наверное, olib ketganski. Не просто так, наверное, olib ketib qo'yganski. Нормально yurkidan hech qachon qochib ketmaydi xotini. Блядь, если buni ham fitna deb chiqsang, shu o'zing aytgan gaplarni fitna deb chiqsang, chista ko'tar. Yo'q, bor, geylar bor. Sen admin adashib ketdim, kechir, sen gey emassan. Sen pidarassan. Geylar bor, odobli, aqlli. И пидораслар бар, конченый, сеньги ушаган. Вот ты пидорас. Не гей. Не-не-не. Я уважение к вору подашь пит. Шуниям фтна, унака бунака деп чыкады гаму сей, мен там берам алеген сеньги. Узину ағзиндан чыккан гапи, свидетеллар бар иди амаз. Янымызда болла бар иди, сенда. Яхшиям, халиге узым якка бумадым бумбылан там, икаламыз, ортамызды бұган гапмасы. Бұлар хамасы, да? Бұ хамма история узым якка масыйдым мен. То зат бұган, то азамат бұган, то водителіміз бұган. Гаплар, шу гаплар чыққанда, да? Шу вообще хамма йоқ, историялар бұганда. Даже Бобырды подставасы хақыда, агар іш ачыладыған болса, свидетеллер бар. Мен бет өні участвует қымаган, ман білмейм, анам чекедегі адам, ештіканым айттым. Лекін свидетел бар. Если даже іш ачылса, ему бола айттым, мен барып, бейм, ала показания берамам, деп. Мен участвует қыганман, мен барганман, мен білла боганман, деп, айткан бола бар, да? Шо? Здесь я ни при чем, то, что есть. Не знаю, почему там театр, вот это все, вот это травести шоу делать, не пойму. Интервью чыққаннан кейін Бобырлар томандан заявление болады дейшті. Бобыр заявление заман деді, что үйіштірілген съемкалар, вот это все подставалар, пул толанген актерлар. Хамасы агар іш ачыладыған болса, көрамыз да енді, өз көзілерден көрасылар да, фтнамы, фтнамас мы, че там, чего, как. Что происходит? Я здесь. Екатим. Эй. Екатим. Хазыр бита, ну, Хаджи Панакисты видео чыққан екен YouTube-ге, көріп қалдым, қалып отырып. Янымда жүргенлер, балалар дейді, менің шагиртларым дейді. Бізам кімгедір, кім шагирт болғанбыз дейді. Сені халық қыз балаша кейінші кімдір өргеткен амма.
Endi sen uni naslestvo qilib yana qoldiryapsan hammi kimgadir. Shu osha ozod ana haligi o'pishgan boling, ular hali shogirdlaring qiz bo'lib kiyinib chiqishadimi seni ularda? Voy ular hali ko'payishasanmi O'zbekistonda? Voyam. Voy men qo'g'inib ketdim. Voy, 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 voy. Senga hech kim skvarding bo'xton qilyapti, bo'xton qilyapti, bo'xton hamma menga olishyapti, men bilan to'planishib talashyapti. Jasmin uni yomonlagan, buni yomonlagan, mana yomonlagan, Sadafni yomonlagan, katta xolamni yomonlagan, uni yomonladi, buni yomonladi, buni yomonladi. Men aytayapman sen geysan. Sen pedorastikskiy geysan deyapman xolos. Seni uni yomonladi, buni yomonladi deb hali gapirmadim. Endi gapiraman. Sen geysan, g'ay. Tan ol prosta. Xudo haqqi men naturalman deb talashma. Voy, xotin kalach. Moskvaga kelganingda, xizmatga kelganingda men pul beribman-ku, xizmatga kelganingda. Esingdami kim bilan chopir chupur qilganing? Xohlasang xalq qop chiqib dokazat qilib beraman. O'sha odam tirik, lekin qiz bola bo'lib ketdi-da u. Senga men qiz bola bo'lgan deb predlag, meni qiz bola bo'l deb predlagat qildi. Men seni ayol bo'ling, nima qilasiz? Pidir bo'lib, konchinli bo'lib dedim-da, predlagat qildim. Потому что chem qizlarning hayotini buzib, uylanib, cho'chog'ingni tiqolmasdan sharmanda bo'lgandan ko'ra uchi ayol bo'lib yur, seni ayol chiqmaydi, hazlashib qo'ydim, просто поддерживать qildim-da, aroq ichib yig'lab o'tirganingga поддерживать qildim. Mana u podbarodiging bor-ku, bo'yning bilan bir xil bo'lib ketgan, bunday osilib. Osilib, mancha osilib qolib. Gnoyni podbarodik dedim, bunday osilib qolgan. Sendan уже ayol chiqmaydi, sen уже qarisan. Rustamjon, qo'y, tortishma, olishma. Уже sharmanda bo'lding. Уже orqaga yo'l yo'q. Daroga amin Abloha Akbar. Sharmanda bo'lding. Уже seni meni sindirishmoqchi, sindirishmoqchi deysan-ku. Sen ko'tingni birinchi kuni berib oldi, ali ko't berishni boshlaganingda уже sim bo'lgansan. Boshqa daroga yo'q. Azobdaman, sendan qolgan dil yara. Dil yara, dil yara, dil yara. Endi seni hech kim uyga kirgizdirmaydi, artistlar. Voy, o'l sharmanda bo'lding. Shantajist. Turqi basharing hech esimdan ketmaydi anu. Qiz bola bo'ling desam, so'laklaring oqib, yordam berasizmi? Yordam menda uyda hech kim tanimayman-da. Bu jon-jon deb qiz bola bo'lardim, yordam berasizmi? Aldo Jasmin, podbarodigimni oldirmoqchi edim. Nomini menda protsedurani deb telefon qilding-ku, xursand bo'lib ketib, jon-jon deb. Jon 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 deb turding ich-ichingdan. Travesti diva yobnaya. O'qimishli bo'lgin, kitob o'qigin. Kitob o'qib sen nimaga erishyapsan? Onang topgan pulni tiqib, halol mehnat qilib pul topyapman deysan. O qiz bolacha kiyinib qo'shiq aytish halol mehnatga kirmaydi. Это пидорастическое шоу. Травести шоу. Mendan hech qanaqa farqi yo'q seni. Sen ham xuddi shu qiz bolachi kiyinib pul topyapsan, men ham shu qiz bolachi kiyinib pul topyapman. Это одно и то же. Azobdaman. Sendan qolgan o'zingni takoy umni продвинутый hisoblamagin. Продвинутый bo'lganingda birovdan 250 dollar undan, 250 dollar bundan, gapga qo'shinglar, gapga qo'shinglar deb gap pulini to'plab olib, hech kimga pul bermasdan yurmasding, ishlarding normalniy joylarda. Toshshog'ingni osmondan qilib qashlab, kim to'yga chaqirarkin deb iltimos, to'y barakalarga chaqiringlar meni deb yalinib o'tirmasding. Yozvoribdi. Opoq-chopoq bo'lib yurdinglar shu paytgacha. Opoq-chopoq bo'lib yurmadik. 5 kunda men odamni oti do izuchat qilib, xayrlashib, Rustamdan keyin 2 hafta o'zim yashadim O'zbekistonda. 2 hafta o'zim yakka emas, o'rtoqlarim bilan birga yashadim. Men O'zbekistonda bo'lib turib, umla xayrlashib qo'yganman. Xayr. Xayr, men uyda emasman, men u yoqdaman, men bu yoqdaman deb ko'rishmasdan aldab yurdim, dachalarga chiqib, dam olib, mazza qilib, ko'tim poylab, qayerdasiz, nima qilyapsiz, nimaga uni qilyapsiz, qayerdasiz, qayerdasiz deb izlab-izlab qolib ketdi. Men uni chaqirmadim prosta, tekin tomondan charchadim prosta. Sakansan, a qo'limni o'pib, nima qilasan o'zi qo'limni o'pib, kechiring dugon, kechiring dugon deb qo'limni o'pgan-ki,
Yaxşıyam, oldumuzda üçten mi tuttu adam barıydı, ezinden maşinada. O kolumu kılıp öptün ki o. Üç tane maşinenin tayı ki yanımızda ezinden. Вот. Не знаю, почему сейчас споришь, отрицаешь все этого. Россия кисин, единственный ортагин, али нормальный кутып алып, чырайлы күзәтәт дигән мен идем. Шундан ам ажралдың, шундан шуны ям юқаттың. Энди бер тингә кымбат адам булып калдың. Чорный пиар тоже пиар диде ки, энди сен хәзер мені кутым аркасыдан, халиге мені кутымы тешигидан ди кирип алып, кылып пиар кылыпсаң, кавлап, нима чыгарга, эски турсыгларым, эски тагыр, эски тагыларды кавлап пиар кылмакчысан ки, лекин сен именно таныштырып койган адамлар мені сагынып, бекор кетип калдыз, биз туулган күнүңүзгө барабыз Россияга, Худо халаса деп, хамас менен гаплашып, бир чыралы отуруп, севишип, мухаббат кылып, бир-бирибизге. Sen только yomon bo'lib qolding nima sababdan? Потому что как kim nima eksa o'shani uradi deydi-ku odamlar. Lekin то что вот этот модада каша варится же, да, вот bitta balotada qaynaymiz, sen pider, men transvestit, barbaram bitta balotada qaynab, bitta balotada varaq vuruq qilamiz. Bilasan, hamma geylar bitta balotada, bitta qozonda qaynaydi. Geylar u translar u hammas. Мен айтмақшыман ки, мені хайатым дальше шикарно давам етіп кету ұрады, сені хайатын ашы бұтылка білін білілад. Но бұл шумы қайам өтіп кетады вақты саат келіп. Хамы ұқ тінчіп кетады, хамы ұнытады бұл вақияларды. Хамы ұқаны естінам чық кетады, потому что мені уже есімден чық япты. Сені есіләш дейм қоқыламейман, даже лишний раз зен хақыны гәпіріш дейм қоқыламейман. Мен уже интервьюін бер болдым, гәпіріп болдым. Шүкірлерім өтіп кетеді, лекін мақсат, хайаттан мақсатын шу арық бұлан өтіп кетеді, мүші қыз бұрыш кейлі өтіп кетеді, қырыққа керепсан ұжы. Харакат еуім башқа. Тәпірішінде мен ойлаппан, бір орта бизнесмен деп ойлаппан сені. Бір орта бизнесі бар деп ойлаппан. Мен ойлама кәндім сен, оны ені қолыға қарап қойған бітті, дармайет гейсан деп ойлама кәндім итчам. Бір орта бизнесім боса керек, бір орта анақайым боса керек, бір орта қайырдандыр, дақот келедіген жой боса керек десам, сен ашы қыз болады, кейіні пұл топасан екен, а? Үл ашыңға қарап күтіп отырсам, үйкі айда бір матта бұрарды инсан чақырып қолар мүгі деп күтіп отырсам мұ? Харакет қымейсам мұ? Қырыққа кері епсам ұжы? Қырық! Пиздец! Пұл тапыш, пұл анаға қылыш, харакеті ең мұ? Мені паспортым ең еді, хеч бала қылам, мәнің паспорт алдым, сразы башладым хамы еңді, сразы. Томаша қыл, мен немалар қыламады. Nimalar olaman, tomosha qilib o'tir. Men yetarli darajada informatsiyani yetkazib berdim xalqqa, kimligini bilib olish uchun mehmonga chaqirishmasin, keyin sharmanda bo'lib qolishmasin deb. Men sen bilan olishib hayotimni o'tkazishni xohlamayman, потому что мен транссексуал лей дейман, көрдің көп қақай уважение имею, да? Сен боққым ем арзымедеген адамы қазан телефон қылышып, әй, ап кемейін ұны, ап кемейін, десем, вай, оқ, мен айкеп ташап кет алмайман, хыжалат боламан деп, ап үрдім, хаммеді, хамма телефон қылды. Қаяққа баргамызды екі, хамма телефон қылды, ап кемейін шыны деп, лекі мен сені бар бұрам, абарып үрдім. Житче бұсам уважениясы бұсын, адамлай көрсін, нормальный адам деп ойласын деп. Қарасам, не тұғырай чекен еке хаммаз. Хамма гәпірген гәплары адамларды хаммасы расакан. Лик ва мақтункарликтан ибарат. Мені бұруға ямаллигім ек, бұруға ғаразлигім ек, сен кеқші бәлі вақыр-вақыр-вақыр қылып, ічімді қайнап, халима, юлдус, азада, бабыр, мені бұғшы япты деп. Оныңғы бұруды қалай оу ғаразлиді ішімге топылап, пәкені бойым білан қалай қалтырап, нерушті қылып, толқылланым кәпіріп, үйірмеймен, потому бұрғы вақытым өткізге тоғатым ең. Мені қайатым, мәні енді бошланыпты дүния кезіш, гүзәллік. А сен шу арағыттайды чырып, қырыққа кіріп, сасық көйлік. Ам, бітей савал. А қыз болашы кейінесан кө? Ошында қыз болашы тұрсық кейесан ма? Есенден мені сұрады, қызлары чучағыны қандай қылып яшырышады, росы қиыны чучағы яшырыш дедің кө? Ашында панталон кейесан ма? Чучағын көрінмәсілік үшін? Я, семейкада кет
esinde bosa yani eski kvartirada birinchi odam kvartiramiz gaplashib o'tganmiz men senda so'radim. Maqsad nima hayotdan? Hayotdan maqsad bir umr qiz bolacha kiyinib yashamaysiz-ku deb so'radim esingdami? Daş javob ham bera olmadim. Bu yerda maqsad yo'q da. Shu aytad bitta butulka aroq. Nu aroq ichib qo'yganing rostku, to'g'rimi? Bu yo bu ham tuhmatmi? Bitta butulkani o'zing dumalab yumalab ichib, ertalab to'rda chiqib ketganing menikidan rostmi? Yo bu ham yolg'onmi? Bu ham tuhmat, bo'xtonmi? Voy o'lay. Bo'xton dema iltimos. Hamma yo'q, bo'xton do'rmi? Men gapirgan gapdi. Aroq olib kelding, ichasizmi dedim. Men ichmayman dedim, charchaganman dedim. Bu yerda aroq vino ichib yurgani qo'rqaman. Potomu shu dedim, men malitsiya qilyapman har kuni, tezroq dokumentlarim bitsin deb dedim. To'g'rimi? Bu ham yolg'onmi? Yo. Bu ham yolg'onmi? Hamma gapim yolg'on, do'rmagan. O'zingning og'zingdan chiqqan gaplarni kutga o'xshab. Meni podpiskamda 1 million 300 mingta odam bo'lsa, ashu 1 million 300 mingtadan 1 millioni yozyapti. 1 millioni voy opa, harakat qilmang, o'zimiz bilamiz uni, shunaqaligini. Prosta hech kim chiqib aytmagan uni, shunaqasan deb. Siz yuziga sop qo'ydingiz, hammaniga ko'zini ochib qo'ydi shunaqaligini deb yozyapti-da. Teng kelmang, siz unga tengmassiz. Siz urvingizni tushiryapsiz u bilan tortishib. Deb hamma yozyapti. O'zing ham ko'rding-ku, sendan baribir urvinim balat ekan, ko'rding-ku, itam chaqirmadi seni. Itam, it chaqirmadi men. Endi bizni obraz hayotimizda ayol kishiga kiyinib, tam parik kiyib yurgandan keyin ayolcha ism qo'yishadi-da, ayolcha ism tanlanadi. Sen hali ham Ashrustam Xo'ja Usmonovsan-ku, nima, paradist. Kelsang ham birorta ism topaylik, men senga ism topdim. Mavjuda. Bo'ldi, men seni bugundan boshlab mavjuda deyman. Sen ham ayolcha kiyinasan-ku, endi ayolcha isming ham bo'lish kerak-ku. Rustam Xo'ja Usmonov bo'lmaydi-ku ayol kiyimda. Mavjudichka. Bo'ldi, bugundan boshlab kim menga yozsa lichkamga Rustam Xo'ja deb yozsa, umuman javob bermayman. Mavjuda deb yozsanglar javob beraman. Bo'ldi, bugundan boshlab ismi mavjuda. Eshitishimcha intervyu berding deb eshitdim. O'tdi, sen qanaqa Amerika ochmoqchi bo'lding? Nimani Amerikasini ochmoqchi bo'lding? Amerika uch ko'tim o'zimni ko'tim o'zim ochmoqman. Men nima qilishimni, qayerda yurishimni, nima qilishimni hamma xalq biladi. Nima ochmoqchi bo'lding? Lekin seni bilmasdi. Hech kim bilmasdi. Seni odoblik, aqlli, tam nachitni bola deb o'ylardi hamma. Lekin sen da hammaga interesni eding. Men hamma biladi-ku. Nima ochding? Amerika ochdingmi? Atrofingda 3 ta 4 ta qarsak chop turganlarga ishonib, olishib, battar sharmanda bo'lgandan ko'ra, qo'y, gapirma. Men ham aytdim, gapirmay, seni uchi. Urvinim tushib ketganini sezyapman, xalq deyapti uje. Ke, sharmanda bo'lma. Uje nazad dorogi nет. Hamma bildi geyligini, hamma bildi uje gomoseksual ayolligini. Nima qilasan uje tortish? Sen bilan tortishish, sen bilan gaplashish bo'qqa botishda, endi balotaga botish, потому что sen balotasan. Hali hammadan esingdami, Dilfuzopan dachasiga ketyapti, bunday qilib engashib qolib, nima qilyapsiz? Sen Islom Karimovni videosini retush qilib yotuvding. Shunaqa sen shantajistsan-da, yo'q, hammani retush qilib, uni retush qilib, buni retush qilib, siyosatga ham buningni tiqib ko'rasan, u yoqqa ham buningni tiqib ko'rasan, bu yoqqa ham buningni tiqib ko'rasan, shantajga ham buningni tiqib ko'rsa, hamma yoqqa buningni tiqib yurganingdan o'zingni lichni hayoting yo'q. Sen anaqa hammani ko'tini tursigini ichida yurasan-da, o'shuning uchun seni lichni hayoting yo'q. Amin gullab yashnayapman, baxtli ayol bo'lyapman kundan kunga. Dokumentlarimni topshirdim. Hammasini olaman, it dunyo kezaman. Dunyo, yalan dunyosan. Kimni xo'rlab, kimni suyasan, yorim. Begunoh mont qilgani kelgan odamlar borki, xonim qilgani kelgan odamlar ham qo'shilib chiqib ketib qolmasin deb men perejavat qilyapman ularni hayotiga. Qo'ygin, ko'timi kavli o'rma, hammani bir yo'l sharmanda qilmagin. Esingdami, xonim qilib ketgan odamlar ham sharmanda bo'lmasin, qo'y. Hozir ko'tim ochaman desang, u odamlar ham bir ikkita narsani eshitishgan-ku yonimizda o'tirib. Ularni ham gapirib qo'yaman, keyin hammamiz birga qo'shilib sharmandachilik bo'lib ketmasin. Uyimga olib kelganing esingdami, xonim qilgani? Xo'p, qadrli vatandoshlar, bugungi videorolikim shulardan iborat edi. Kelgusi videorolikda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.
Aziz yurttaşlar, videomuz o'z nihoyasiga yetdi. Ammo siz ikki tarafdan chiqqan videolarni ustiga bosib, boshqa mavzularni ham to'liq ko'rishingiz mumkin. Aziz yurttaşlar, agar malol kelmasa, ehson qilingiz kelsa, kanalimiz rivoji uchun Uzcard hisob raqamlarini yozib qoldiramiz. Opisaniya va videoning ustidagi hisob nomerlarga o'z ehsoningizni qilishingiz mumkin. Kattakon rahmat. Ko'rishguncha, xayr.